Bu qulupnayni endi bunaqa holatga kelishini sabablaridan ildizi yaxshi, ildiz chirimagan, lekin so'lyapti, bo'g'zidan chirigan. Ya'ni gidroponikada juda ham ko'p bunaqa holat juda ham ko'p bo'ladi, juda ham ko'p bo'ladi. Buni sababi ildiz bo'g'zida namni ko'payib, ildiz bo'g'zidagi namni sparena bo'lgan hisobiga, issiq va namxo bo'lgan hisobiga bo'g'zini chertib qo'yadi. Tag ildiz oppoq turaveradi, tepasi yashnab turaveradi, lekin o'sha ildiz bo'g'zidan sekin chirib o'ladi. Endi bunga eng yaxshi fundazol qo'yish kerak. Fundazol endi hozir ildizi bor buni, ildizi bor. Lekin bo'g'zdan ketgan, buni kontaktni ola olmaydi buni, kontaktni fungisitlar. Shunga e'tibor berish kerak. Fundazol qo'yish kerak. Fundazol ildizdan borib sistemada yurib turib, sistemada zamburlab o'ldiradi. Kapilni masalasida biz kapilni joylashtirish masalasi, kapildan tushgan nam ildiz bo'g'ziga yetib bormasdan to'xtash kerak. Qoraygani imkon qadar 3-2 sm bu yoqda, 5 sm bu yoqda borgan nam to'xtasa, undan ildiz bo'g'zigacha quruq turadigan bo'lsa, quruq mana. Quruq turadigan bo'lsa, eng idealni kasallik chaqirmaydigan sug'orishlardan bittasi bo'ladi. Ya'ni ko'p sug'organ taqdirda ham ildiz bo'g'ziga bormaydigan bo'lsa nami, o'sha eng zo'r nima bo'ladi? Hech qanaqa kasallik ham tushmaydi. Bo'g'z chirish, ildiz chirish kasalliklari umuman kuzatilmaydi. Mana shu holatda joylashtirilsa kapilni. Bu aytgan kapilni joylashtirish bu ildiz tashab turib, uji bo'yi o'sib, tomir tashab olgan holatidagi holati bu. Endi tabiiyki ekkandan keyin ildiz bo'g'ziga tashab turib, tomir tashattirib olinadi. Tashagandan keyin, yaxshi tomir tashagandan keyin, olapolasi ekilib bo'lgandan keyin, hammasi ko'karib bo'lgandan keyin kapilni shuni surish kerakki, ildiz bo'g'ziga nam umuman yetib kelmasligi kerak. Agar kapildan chiqqan suv zahlab suvni o'zi ildiz bo'g'ziga keladigan bo'lsa, xuddi mana shunaqa muammolar kelib chiqadi.